Xinanning Jingzhoudagi Foxconn zavodida yuqum ahvoli yuz berib, tumanlagan ishchilar piyoda yurtga qaytib qechib mangan. Tahlilda mundaq deb qaraldi. Qechib ketgan ishchilar Xitoyning nol yuqumning oldini olish siyosatining ziyonkashligiga uchirg'uvchilar ekan. JKP hukumatining ming yuyish tashviqotidan bekla qo'rqqanidan aloqazod bo'lib qochmoqda. Jingzhou Foxconn iPhone 14 ning asosiy ishlab chiqarish bazasi bo'lib, yaqinda zavod rayonida yuqum ahvoli yuz bergan. İşçiler yuqumlanish va yolg'iz qilishdan ansirab keng ko'lamda qechib mangan. Yuqumning oldini olish va qatnashni kontrol qilish sababidan nurg'un kishilar mashinasiz piyoda yurtlariga qaytib mangan. Bu ahvol davlat ishchi va sirtdagi taratqularning diqqatini qo'zg'adi. 4-noyabr kuni obzorchilar Foxconn ishchilarining sirtga chiqib ketishidagi bosh jinoyatchining Xitoy virusini yo'qotish va mingyu siyosiy ekanligini o'tirib qo'ygan. Jingzhoudagi Foxconn zavodida 90 dan ortiq iPhone ishlab chiqarish liniyasi ve taxminan 350 ming ishchi bor bo'lib, o alma iPhone'ning dunyo miqyosidagi ishlab chiqarish miqdorining 50%ni egallaydi. Shundaqla iPhone'ning yer sharidagi eng cho'ng ishlab chiqarish bazasi. Xitoyning ko'p qism shaharlarida hukumat igidorchiligidagi arzon baholiq tanlov bozori nomidagi har xil ta'minlash punktlari paydo bo'lishga boshlagan. Ma'lum bo'lishicha, bu tanlov bozorlarining xarakteri madaniyat inqilobi mezgillaridagi ta'minlash kooperativining funksiyalari bilan qilishmaydi ekan. Beyjing shahridagi Nopos bir qadar zich o'ltiraqlashgan ittifoq ko'li rayondagi aholilarning muxbiriga bildirishicha, bundaq tanlov bozorlaridagi mahsulotlarning bahosi sirtdagi normal tanlov bozorlaridan xili ko'p arzon bo'lib, xaridorlarim ko'p ekan. Uningdan boshqa Xitoyning yana boshqa rayonlarida davlat igidorchiligidagi oshxona, yesli va bolalar bog'chasi paydo bo'lishga boshlagan. Bularning ko'pinchisi mahalla o'ltiraq rayon komitetlari tomonidan boshqarildi ekan. Analizchilarning qarashicha, Xitoyning navbatgi iqtisod ahvoli ig'ir darajada nacharlashganlik sababidan har qaysi joylardagi ta'minot zapas miqdorining xalq ehtiyojidan chiqolmaslik ehtimolligi yuqori ekan. Hukumat taraf bu sabablar tufaylidan jamiyatning qalaymiqanlashishining oldini olish uchun ta'minlash kooperativi, hukumat oshxonalari, yesli qatorliq o'rinlarni etish orqali ta'minotni kontrol qilib, xalqning hukumatga tayinish ehtiyojini oshirish maqsadiga yetishni planlayotganligi. Ta'minlash kooperativi va doshqazon degandeklar tinch vaqtlarda xalqning turmushi qulaylik yaratib bersimi, ammo ta'minotda kamchilik yuz bersa yoki urush portlasa, bularning hammasi hukumatning boylikni kontrol qilishdagi eng cho'ng dasmoyisiga aylanganligini. Shunga bu xillik ahvollarni faqat tinch vaqtlardagi vaziyatga bog'lab analiz qilsa xato bo'lganligini bildirgan. 3-noyabr kuni Aqsaray Amerika davlat xodimlarining Ukrainadagi Amerika ta'minlagan harbiy aslahalarini tizimlik bilan tekshirayotganligini aytgan. Fevral oyida Rossiya Ukrainaga tajovuz qilgandan buyon Amerika hukumati Ukrainaga 18 milliard Amerika dollariga yaqin harbiy yordam berishga va'da qilgan va turkumga bo'lib yetkizgan. Washingtonning bu tekshirishning yordamning qalaymiqan ishiltilmasligiga kafolatlik qilish kerak ekan. Xonxay texnika guruhi bilan Saudiya Arabiston ommaviy mablag' fondining o'rtaq mablag' korxonasi rasmiy qurilib, Saudiya Arabiston tunji davlatlik elektronlik mashina yasashni planlagan ekan. Saudiya Arabistonning valiahd shahzoda va ommaviy mablag' fondisining raisi Muhammad 3-noyabr kuni toklik mashinalarning 2025-yili asosiy Arabiston, O'rta Sharq va Shimoliy Afrika bozorlariga selindiganligini rasmiy e'lon qilgan. Elon Musk Twitter'ni o'tkazib olgandan keyin Twitter ayrim holda Xitoy va Ironga munosabatli 6 saxta to'rispisini taqidi. Stanford internet rasadxonasi bir tajribaxon bilan hamkorlashib, Amerikaning o'tir mazgillik saylimi to'g'risidagi saxta to'r dokladni e'lon qilgan. Dokladda Twitter Xitoy bilan Ironga texnikalik munosabati bor bo'lgan 3 dan 6 saxta to'rispisini taqigan. Bu saxta to'risipsi asosan Amerikaning o'tir mazgillik saylimi qatorliq Amerikani parchalaydigan va Amerikadagi siyosiy bo'linishni kengaytiradigan mazmun tarqitish bilan mashg'ul bo'lgan. Dokladda bayqilishicha, bu saxta to'risipsining adresi Amerikada ko'ringan bo'lsa-mu, amaliyat Xitoy bilan Irondan qurilib mashg'ulot qilayotgan ekan. Nafas ravon bo'lmaslikning sababi nima? Nafas ravon bo'lmaslik nuqul kasallik alomati emas. Balki nafas yo'lining to'silib qolishidan bo'lishi mumkin. Havo o'pkaga kirib, burun bo'shliqi, yutqunchoq, kekirdak qopqiqi, kanaycha, yana har darajali kanaychalardan nafaslanish inchik kanaysig'icha, ondan haqiqiy turda oksigenni sumirib, oksigen almashtirish rolini o'ynaydi. Bu jarayonda har xil to'silish yoki tarish ahvollari ko'rilib, nafas yetishmay cho'nqur nafas olishga to'g'ri keladi. Bu xil ahvolda kasallik sababini tepib chiqish kerak. Masalan, ba'zi kishilar kanaycha tuberkulyozga giribtor bo'ladi, o'sma paydo bo'ladi. Bularning hammasi nafas siqilishni keltirib chiqardi. Uningdan boshqa yana bir qism asosiy kasalliklar bo'lsa,
kanayt ziqqisi, soğulma tosuluş xarakterlik öpke kasalliklari, kanayt kengayish qatorliq öpke kasalliklari, ko'krak bo'shlig'iga suv yig'ilish, tojisimon yurak kasali, yurak sanjiqi, yurak iqtidori to'liq bo'lmagan bemorlarda dam siqilish alomatlari ko'rilishi mumkin. Ba'zida uzun vaqt xo'rak tortgandimi yuqorqidek alomatlar ko'riladi. Burun qalqini qilinlash, yutqunchoq bo'shliq tariyish yoki harakat chidamchanlik tuvanlash qatorliqlarning hammasi bu xil nafas yetishmaslik alomatlarini keltirib chiqardi. O'pkining iqtidorini ilib essak, agar o'pkining normal yoki normalsizlikni bilmoqchi bo'lsangiz, cho'ng doktorxonalarga berib o'pkining iqtidorini tekshirtib, o'pkining iqtidorida normalsizlik bor yo'qligini bilish kerak.